Bugun ko'rsayding, nima uchun davlat xoini bo'lganimni bilmadim. Meni kechir. Jonim, men faqat uning yo'lida jon fido etayotirman. Ushbu so'zlar Janna Darkka tegishli. Janna Darkni yoqishga shaylangan ahmoq inkvizitor boshida o'ylangan, ammo keyin uning o'yidan fikri ustun kelgan va Janna Darkni xalq oldida 1431-yil 30-may kuni jodugar sifatida yoqib o'ldirishgan. Assalomu alaykum. Turfa olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga tarixda eng iflos insonlar sabab yonib ketgan tarixiy buyuk shaxslar haqida ma'lumot beradi. Marhamat, tomosha qiling. Payg'ambar sanalgan Ibrohim alayhissalomni dinni targ'ib qilgani uchun zolim podshoh Namrud uni gulxanda yoqishlarini buyuradi. Endi fakt, Ibrohim alayhissalomni gulxanda yonib turgan tanasiga oddiy qaldirg'och tumshug'ida suv olib kelib sepadi. Endi tasavvur qiling, qaldirg'och keltirgan bir hovuch suv bilan gulxan o'chmadi, ammo qaldirg'och o'zining insonga bo'lgan do'stligini va sadoqatini ko'rsatdi. Isoning ixtiroslari filmida bosh rolni o'ynagan aktyor bir emas 7 marta falokatga uchraydi. Uning eng og'ir falokati payg'ambar Isoning rolini o'ynagani uchun chaqmoq urgani bo'lgan. Shunda aktyor film rejissyori bo'lmish Mel Gibsonga qarab suratga olish jarayonini to'xtatishni aytgan paytida Mel Gibson unga qarab: "O'zingni tut, Iso bor yo'g'i afsona xolos" degan ekan. Endi fakt, Mel Gibson dinga o'zicha yengil qaragandan keyin uning keyingi filmni suratga olish jarayonida, ya'ni bu film Texasda suratga olingan, avtomobil urib ketadi va Gibson boshqa din bilan hazillashmaslikka ont ichadi. O'z davrining buyuk aktyorlaridan biri bo'lgan va kerak bo'lsa, hozirgi davrda ham eng kuchli aktyorlardan sanalgan Bryus Willis 2006-yil butun dunyo dinlarida o'ziga xos o'rin tutgan Isoning ko'makdoshlaridan biri bo'lgan Avliyo Pyotrni rolini o'ynayotgan paytida qo'l oyog'i ishlamay qoladi. Din mavzusida hazillashib bo'lmasligini ilk bora ommaviy axborot vositalarida ommaviy ravishda Bryus Willis xalqqa eslatgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda.